Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va'da berganimizdek, trading bo'yicha qiziqtirgan savollaringizga mana savollaringizni printerdan chiqarib oldik. Bugun javob beramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa hamma savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Kimdir yana savol chiqmay qolgan bo'lsa, xafa bo'lish yo'q. Unda boshlay qolasizmi o'zingiz? O'zim boshlayman, bo'ldi. Xo'p, assalomu alaykum. Siz o'quv kursingizni tugatgan treyderlarni qanchasi foyda yoki zarar ko'rishi ayta olasizmi? Sizlar uchun treyderlik bilan shug'ullanish yaxshimi yoki o'quvchilarni o'qitishmi? Shunaqa savol kelib tushgan ekan. Unda siz bergan savolingizga keling, men javob berib, siz qo'shimcha qila qoling. Aytib o'taman, bu mana YouTube'imga kelgan va mana Instagram'ga kelgan savollar, Shamsiddinligi, Shamsiddinning YouTube va Instagram'iga kelgan savollar. Ikkalamiz harakat qilamiz javob berishga, sabab umumiy trening bo'yicha savollar. Endi bu savolga kelsa, yaqinda men o'zim shaxsan, yana Shamsiddindan bilmayman, men o'zim shaxsan statistika qildim va statistika bo'yicha 20% o'quvchim bu sohani o'zlashtira olmayapti. Ya'ni 20% natija qila olmayapti. Lekin 20% ichida ba'zi bir psixologik sababi ham bor. Lekin umumiy olganda 20% o'zlashtirmayapti. 70% yaxshi natija va qolgan 10%, ya'ni 8 dan 10%gacha juda yaxshi natija. Hatto ba'zilari o'sha mening natijamdan ham o'tgan natija qilishyapti. Shamsiddin, sizda qanaqa? Bizda ham shogirdlar o'qitganimizdan keyin 10tadan bitta, ikkitasi tushunmay qolishi mumkin, kam. Lekin qiziqish doim kuchli bo'lganiga yaxshiroq o'zlashtirib olishadi. Natijaga keladigan bo'lsa, kimdir ham birdaniga mendan ham zo'r rezultat qo'yishi mumkin yoki umuman yo'qotishi ham mumkin, lekin yo'qotgandan keyin o'sha tan olishadi nimalarga e'tibor berish kerakligini deb. Keyin bizaga bu keyin yana o'qitish yaxshimi yoki treyd qilish yaxshimi degan. O'qitish ham bir tomonlama yaxshi taraf shunaqaki, biz dars beramiz, dars o'tamiz, o'sha darsimizni, ya'ni shunaqa bo'ladiki, strategiyalarimiz ko'payib ketganda qaysidir ham shogirdlarimiz strategiyani aytadi, palon analiz ko'ryapman deydi. O'sha analizni ko'rib beraman. Agar ko'rganimdan keyin yaxshi bo'lsa, men ham o'shalar bilan birga savdoga kiraman. O'shanda effekti yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, keyingi savolga o'taramiz. Thank you.